Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Eriydigan va erimaydigan tolalarning bir paytning o'zida bitta narsada mavjud bo'lishi sog'liqqa katta foyda keltiradi. Agar tolalarning bu ikkala shakli ular alohida-alohida bo'lgandan ko'ra birgalikda mavjud bo'lsa, ular saraton kasalligining oldini olishda juda samarali ta'sir ko'rsatadi. Anjirda tolalarning har ikkala eriydigan va erimaydigan shakllarining mavjudligi uning eng ahamiyatli mahsulot ekanligidan dalolat beradi. Jorj Vashington universiteti tibbiy markazi qoshidagi kasallikning oldini olish instituti direktori doktor Oliver Albaster anjirga quyidagicha izoh beradi. Ovqatlanishingizga haqiqiy sog'lom va tolaga boy taom qo'shish imkoniyati tug'ildi. Anjirni yoki boshqa tolaga boy oziq-ovqatlarni juda tez-tez tanlab turishingiz, siz zararli oziq-ovqatlarni tabiiy ravishda juda kam tanlaysiz degan ma'noni anglatadi va bu sizning umrbod sog'ligingiz uchun koni foydadir. Kaliforniya anjir mahsuloti kengashining fikriga ko'ra, meva va sabzavotlardagi antioksidlovchilar qator kasalliklardan himoya qilar ekan. Antioksidlovchilar tanada sodir bo'ladigan kimyoviy reaksiyalar natijasida yuzaga keladigan yoki tashqaridan orttirilgan zararli moddalar, erkin radikallar ta'sirini yo'qotadi va shu tariqa hujayralar buzilishining oldini oladi. Carleton universiteti olimlari tomonidan amalga oshirilgan bir izlanishda shu narsa aniqlandiki, boshqa mevalarga qaraganda antioksidlovchilarga boy bo'lgan quritilgan anjirda fenolli tarkibning miqdori ancha ko'p uchraydi. Fenol zararli mikroorganizmlarni o'ldirish uchun antiseptika sifatida ishlatiladi. Anjir tarkibida fenol miqdori boshqa meva va sabzavotlardagiga qaraganda ancha yuqori. New Jersey shtatining Rutgers universiteti olimlari tomonidan amalga oshirilgan boshqa bir izlanish quritilgan anjirda mavjud omega 3, omega 6 va fitosterol kabi muhim yog' kislotalari xolesterinni kamaytirishda muhim rol o'ynashi mumkinligi aniqlandi. Bundan tashqari bu yog' kislotalar yurak, miya va asab sistemasining yaxshi faoliyat ko'rsatishi uchun juda zarur ekan. Insonga ma'lum eng qadimiy mevalardan biri bo'lgan anjir, Kaliforniya anjir maslahat kengashi uni tabiatning deyarli eng mukammal mevasi deb tasvirlaydilar. Oziq-ovqat ishlab chiqaruvchilar tomonidan qayta kashf qilindi. Bu mevaning oziqaviy qimmati va uning sog'liqqa nisbatan foydalari uning butunlay yangi ahamiyat kasb etishiga olib keldi. Anjir har qanday maxsus parhez taomining bir chekkasidan joy olishi mumkin. Anjir tarkibida tabiatdan yog', natriy yoki xolesterin bo'lmasligi, lekin ko'p miqdorda tola bo'lishi tufayli u ozishga harakat qilayotganlar uchun ideal taomdir. Anjir uzoq vaqt kasal bo'lgan va tuzalishni istovchi bemorlarga kuch va quvvat beruvchi dori hisoblanadi. U jismoniy va aqliy charchoqni bartaraf qiladi. Anjirning eng muhim oziqaviy tarkibi qand bo'lib, u barcha mevalarning 51-74% ini tashkil etadi. Anjir qand miqdori eng ko'p mevalardan biridir. Anjir astma, yo'tal va shamollashni davolashda ham tavsiya etiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.